3 yoki 4 rekatli farz namozida muqtadi 3-chi 4-chi rekatlarda Fotiha surasi o'qiydimi? Yo'q. Muqtadi imomga iqtido qilgandan keyin hech qaysi rakatda Fotiha surasini o'qimaydi. Balki imomning qiroati uning qiroatidir deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qilganlar. Shunga ko'ra 3-chi rakatda ham 4-chi rakatda ham qiroat qilmaydi. Jim turadi. Vallohu a'lam. Sohibi uzr odam mahsusini qaysi holatda kiyadi? Ya'ni bir yarasi bo'lsa, qon oqib turgan bo'lsa doimiy. Yoki bir masalan shunaqa vaziyatda bo'lsa-da, sohibi uzr holatda bo'lsa, mahsusini qaysi holatda kiyadi? Va o'sha bir kecha kunduzga yetadimi shu mahsusi yoki? Tushunarli. Mahsusini kiyadigan holat tahoratlik holat bo'lishi kerak. Tahoratsiz holatda mahs kiyadigan bo'lsa, unga mahs tortilmaydi. Albatta, tahorat olgandan keyin tahoratlik holatda kiyadi, undan keyingina unga mahs tortishga ruxsat beriladi va mahsining muddati 24 soat tahorat buzilgan vaqtdan hisoblanadi. Qanaqasiga? Soat 10 da tahoratingizni oldingiz, mahsingizni kiydingiz, tahoratingiz soat 2 da buzildi. Ertaga soat 2 gacha mahsini muddati bo'ladi, kiyib yursangiz bo'laveradi, vallohu a'lam.